hududlarda yo'l harakati xavfsizligiga oid choralarni tanqidiy ravishda qayta ko'rib chiqish hamda barcha vakolatli davlat idoralari faoliyatiga baho bergan holda ushbu soha darajasini keskin oshirish bo'yicha ishchi guruhi tuzildi andijon viloyatida faoliyatini boshlagan ishchi guruh o'rganish ishlarining maqsadli yo'nalishlarini belgilab olish uchun 20 dan ortiq respublika vazirliklar va idoralar vakillaridan iborat mas'ullari viloyat hokimligida yig'ilish o'tkazdi muloqotda yo'llarda inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash darajasi ko'tarish bo'yicha yaratilgan infratuzilma va mavjud sharoitlar ahvoli xavfsiz yo'l indeksi xavfsiz va ravon yo'l umummilliy dasturida belgilangan vazifalar yo'l harakatini yagona raqamli boshqaruv tizimiga o'tkazish avariya o'choqlariga barham berish jamoat transport tizimini yanada yaxshilash haydovchilarni tayyorlash qayta tayyorlash va malakasini oshirish tizimini o'rganish bolalar va yoshlar orasida xavfsiz harakatlanish madaniyatini shakllantirish kabi yo'nalishlarni o'rganish belgilab olindi bundan tashqari viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida ishchi guruh rahbari boshchiligida yig'ilish o'tkazilib respublika ishchi guruhi a'zolari va viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi bo'lim bo'linma boshliqlari hamda korxona tashkilot va ta'lim muassasa mutasaddi xodimlariga ishchi guruh faoliyatining yana bir yo'nalishi bu bolalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida ta'lim muassasalarida amalga oshirilayotgan ishlarni o'rganishdir maktabgacha va maktab ta'limi boshqarmasi mutasaddi xodimlari bilan birgalikda viloyat hududidagi ta'lim muassasalarida bo'linib sohaga oid qabul qilingan qarorlar ijrosi yuzasidan amalga oshirilayotgan ishlar o'rganilib kelgusidagi vazifalar keng muhokama qilindi shuningdek ishchi guruhi tomonidan ta'lim muassasalarida bolalar va yoshlar orasida xavfsiz harakatlanish madaniyatini shakllantirish maqsadida tashkil etilgan yo'l harakati qoidalari sinfxonalari va maydonchalarining holati o'rganildi yo'llarda inson xavfsizligini ta'minlash yo'l harakati xavfsizligi tizimini raqamlashtirish yo'l infratuzilmasini takomillashtirish jamoat transporti jozibadorligini oshirish masalalari bevosita joylarga chiqqan holda batafsil o'rganildi o'rganish davomida aholiga transport xizmati ko'rsatish va ko'cha no yo'l tarmoqlarida harakat xavfsizligini ta'minlashning mavjud holat hamda yo'l harakati qatnashchilarining mazkur yo'nalishlarda mavjud muammolarni bartaraf etish bo'yicha takliflarini o'rganishga bag'ishlangan ijtimoiy so'rovnomalar o'tkazildi yo'lovchi tashish bilan shug'ullanuvchi transport vositalari haydovchilari o'rtasida targ'ibot va tekshiruv tadbirlari o'tkazildi tadbir davomida tegishli hujjatlarsiz yuk tashish va yo'lovchi tashish qoidalarini buzgan haydovchilarga nisbatan tegishli tartibda qonuniy choralar ko'rilib ularga yo'l harakati qoidalariga amal qilishlari yo'llarda madaniyatli harakat ishtirokchilari bo'lishlari tushuntirildi bir so'z bilan aytganda viloyatda harakat xavfsizligini ta'minlash qoida qoidabuzarliklarga barham berish yo'l infratuzilmasini yaxshilash yo'l belgilarini tartibli o'rnatish chora tadbirlari ko'rildi yo'l qo'yilgan kamchiliklar yuzasidan yo'l xaritasi ishlab chiqilib aniq muddatlar belgilandi